2004 yilning mart-aprel oylarida Toshkentda kuchli portlashlar bo'lib o'tdi. Hozirgi suhbatimiz shu mavzu xususida. Ilk savolimiz yurtimizda bo'lib o'tgan bu mudhish voqealar yuzasidan islom olami vakillari, mu'min musulmonlar qanday munosabat bildirganliklari xususida bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, oxirgi kunlarda aziz yurtimizda bo'lib o'tgan hammamizni tashvishga solgan noxush hodisalar, portlashlar, bir qancha kishilarning halok bo'lishi, yana bir necha adadlarini yarador bo'lishi, el-yurt xalqni xotirjamligi buzilishi kabi noxush musibatlar o'z-o'zidan ahli iymon, ahli islom kishilarda bir qancha savollarni paydo qildi. Bo'lib o'tgan voqeadagi bu hodisalardagi tasarruflar, ishlar shariat nuqtai nazaridan qandoq baholanadi? Bizning dinimiz ta'limotlari bu hodisalarga qandoq qaraydi? Va shunga o'xshash ko'pgina hodisalar, ko'pgina savollar paydo bo'ldi va bu savollar qayta-qayta ahli islom, mu'min musulmonlar, birodarlar, opa-singillar tarafidan ahli ilm kishilariga berilmoqda. Bunga o'ziga yarasha xolisona bir javob ham kutilmoqda. Shu ma'noda siz bilan biz ham Alloh subhanahu va taoloning o'zidan madad so'ragan holda bir suhbat qilmoqchimiz. Avvalo suhbatimizni boshida ushbu fojialar davomida halok bo'lgan mu'min musulmonlarni oila a'zolariga, qavmi qarindoshlariga chin qalbdan ta'ziya bildiramiz. Alloh subhanahu va taolo ularga o'zi sabr jamil bergan bo'lsin. Yetgan musibatlarida sabr qilganlari uchun ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergan bo'lsin.